Assalomu alaykum. Do'stlar, yaxshimisizlar? Suzimsizlar, yaxshi dam oldilaringmi? Kunlaring xayrli bo'lsin, barakotli bo'lsin. Mana газоблок larimiz chiqyapti. 24 soatlik газоблок larimiz mana сушилка bilan chiqib kelyapti. Sifat a'lo darajada. Xo'sh. G'ishtlarimiz mana holati. Mana holati g'ishtlarimizni. 600 markali, kilosi 30 kilo, quriganda 27 kilo, 26,5 kilo qoladi. Заказ ga chiqarilyapti. Shunaqa газоблок larimiz kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Hozirgi kunda bonus tariqasida кафель клей qo'shib beryapmiz. Кафель клей larimizda, hop, 1000 ta g'isht olganga, hop, 100 kilo кафель клей qo'shib berilyapti. 100 kilo, 200 kilo, joyiga qarab. Uzoq manzildagilar bo'ladigan bo'lsa, Andijon, Sharxon, Bag'a, Farg'ona bo'ladigan bo'lsa, 200 kilo, 300 kilogacha qo'shib beramiz. Yaqin joylarimiz bo'lsa, ozroq olgan taqdirda ham, hop, кафель клей larimizni bonus qo'shib beramiz. Hop, ko'proq olaman degan insonlarga 1 tonna ham кафель клей qo'shib beramiz. Xudo xohlasa, murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Hammalaringga katta rahmat.